Assalomu alaykum, hurmatli bozor obunachilariga. Mana sizlarga sementalni zo'rini olaman degan bormi, akalar? Xonadondan birinchi qo'shni olib olaman deganlar bo'lsa, sementalni maza bo'ladi to'qol variantida. Zagon qilib qo'yib yuboringlar janavorni. Bir oyda o'zi taysob qoladi janavor. So'skalari ham, oyoqlari ham uzun-uzun. Mashalloh. Obunachilar, yelinlari ham oppoq ekan. Apparatga ham qo'yilgan turaveradi obunachilar. Mashalloh. Qator bo'ylab ketaveradi mollar, akalar. Ola bo'g'ozlikdan to'qol variantidan. Janavor uzun-uzun olgan so'skalar. Yemlar bug'doy, akalar. Yemlarni solyapmiz, akalar. Laki bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Bu semental turishini qaranglar, hamma moldan katta turibdi. Hamma moldan farq qilaveringlar, akalar. Janavor yeb to'ymaydiganlardan. Akalar, aloqa chiqarasizlar, bittani like bosib qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Пока.